Yana bu hamshari bolasini maqtaveradi menga. Nimaga? Aylisda morga 7 bo'pti. Hali shoshmay tursin morga, men 2ta 7 olaman. Keyin nima qilasiz? Keyin morga 2ta tubat xotin olib berarlayman. Ah, bo'lmasa zo'r ekan-ku. Sani bitta imtihon qilib ko'ramiz. Mayli. Sanga savol. U quruqlikka ham yashaydi, suvlikka ham yashaydi. Boshi qur, oxiri baqa. Bu nima? Toshbaqami? Hey bo'laylavar. Bu turishimga ikkita tug'otgan emas, bitta qisir ham tegmaydi. Ey mol, o'tma bu yerga o'tinni toshi. Otam meni maqtayaptilar. Mol desa maqtagan bo'ladimi? Ha, o'g'lim kuchuk deydilar. Ey, nimaga Jumanazarda otasi urishadi? U o'zi lavakda. Boqqa yo'l topib kela olmaydi. Har kun o'zi kelyapti-ku. Ha, otasi molni qo'yib borar, mollar orqasidan keladi u lavak. Yo'q, e. Hey Juma, butun qishloq seni lavak deydi. Hakim aka borku, meni kessak deydi. Mana, mani qara, qishloqda 40 ta qo'yni boqamman.